Assalomu alaykum, do'stlar. Andijon qora tovuq jo'jalari va адлеевский jo'jalarimiz. Xudo xohlasa, 9 kunlik bo'ldi. Sog'lom. Ikkinchi vaksinasini ham oldi. Buni sotiladi. Andijon qora tovuq jo'jalarimiz. Xudo xohlasa, ertadan dindan уже 10 kun bo'ladi. 10 kunligi 10 ming. Bir oyligi 30 ming. 20 kunligi 20 ming. Sotiladi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Доставка xizmatlarimiz mavjud. 12 ta viloyatga. Kamroq bo'lsa, tagidan chiqarib yuboramiz, ko'proq bo'lsa, o'zimiz olib borib beramiz. Oqlari адлеевский, qoralari Andijon qora tovuq jo'jalari. Manzilimiz Samarqand viloyat, Payariq tuman. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Hammaga rahmat.